Assalomu alaykum hammaga. Charchamayapsizlarmi? Angliyadan alangali salom. Mashalloh, mana, inshaalloh, rentkarimizni ham olib oldik, xudo xohlasa. Ha, bu safar Angliyada o'zimiz yanada комфортный his qilish uchun, inshaalloh, bir yo'la chiroyliroq, комфортный roq mashinada yuraylik, ishlarimiz tezroq bitsin degan maqsadda, xudo xohlasa, mana shu rentkarni oldik. Inshaalloh, bismillah deb endi Londonga endi qarab sekin ketaveramiz, inshaalloh. Xudo xohlasa, Europcar har doim chetga chiqqanimda mana shu kompaniya Rentkar orqali foydalanaman. Haqiqatdan servislar very amazing, very nice, haqiqatdan ham ajoyib bir chiroyli xizmat qilishadi. Hozir ham keniyalik bitta Ahmed degan bola bor ekan, mana shu bola chiroyli qilib mana shu mashinani menga rasmiylashtirib berdi. Xudo xohlasa, bag'aga endi, inshaalloh, bismillah deb от души bosaveramiz. Hammaga rahmat, charchamanglar, yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Xudo xohlasa, chiroyli videolar qilib, xudo xohlasa, tez tez qo'yib turishga harakat qilaman. Sog' bo'linglar, Allohga omonatsizlar, sog' bo'linglar.